Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun men sizlarga bu kraton gulimni ko'rsatmoqchiman. Ko'rib turganingizdek, mana shunday barg to'kib yubordi kraton gullarim. Chunki uxodi yaxshi bo'lmadi. Men ozgina vaqt betob bo'lganim uchun o'zim qara olmadim va uydagilarga ishonib qoldirganim uchun mana shunday ahvolga keldi. Bu hozir kliş tushib qopdi. Tagidagi tuvagini chiqarib oldim. Hozir yaxshilab yuvib, klişlarni ketkazishga harakat qilaman va dorilayman. Bargini tagida xuddi o'rgamchak uyaga o'xshagan narsalar paydo bo'lib qoldi. Bu o'sha gulimizni zararlaydigan kliş tushganidan dalolat. Bunu yaxshilab barglarini bittalab, arqa tomonlarini yaxshilab yuvib, latta bilan tozalab yuvib chiqishim kerak. Undan keyingina dorilab olaman. Vannaga kirgizib oldim hozir ratsionaga. Buni mana shunday qilib suv quyib ustidan yaxshilab yuvib olaman. Ko'pchilik yozishdi kommentariyada, tagidan suv chiqib ketmaydimi? Yo'q, chiqib ketmaydi mana. Rangi chiqishi mumkin, tuprog'i kir suv chiqishi mumkin, lekin tuprog'i chiqib ketmaydi. Hozir yaxshilab gulimizni ho'llab oldim, yuvib oldim. Endi bittalab mana shunday ayniqsa ham arqa tomonlarini, barglarni yaxshilab ishqalab, latta bilan yuvib chiqishim kerak mana shu klishlarni ketkazish uchun. Chunki kraton gulimizni arqa tomoniga klişler yaxshigina joylashib oladi. Shuni yo'qotish uchun hozir buni bittalab erinmasdan hamma barglarni mana shunday qilib artib tozalab chiqaman va keyin shiraga qarshi, klişlarga qarshi dorilab tashlayman. Mana shu holni hozir sizlarga etap-etap ko'rsatib o'taman. Xudo xohlasa gullarimni cho'miltirish niyatim bor edi bugun. Mana shunday qilib tagiga hech qanaqa salofan qo'yib olmayman. Ochiq turadi. Oldin ham ko'rsatganman qanaqa dush qilishni gullarga. Bemalol bir oyda bir marta, yoz kunlarida bir oyda, ikki oyda uch marta даже qilsangiz bo'ladi. Bir oyda ikki marta ko'plik qilish mumkin. Ikki oyda uch marta. Har 20 kunda dush qilib tursa ham yaxshi iliq suvda, juda ham issiq bo'lmaslik kerak, badanga yoqadigan iliq suvda cho'miltirib tursak bo'ladi, gullarimizga bu yoqadi. Mana shunday qilib hozir hammasini birinma-ketin bittalab artib chiqaman. Meni bitta yutug'im kratonim hozircha kichkina, shuning uchun barglari ko'p emas. Tezda tugatib olaman bu jarayonni hozir. Yaxshilab artib olaman. Mana pochta tugatay deb qoldim barglarni, arqalarni tozalashni. Klish tushdimi, siraz bargini to'kib yuboradi. Shunaqa yomon narsa u hasharot, ko'zga ko'rinmaydi. Bargini mikroskopda ko'rishingiz mumkin, shunda ko'rinishi mumkin, lekin shunaqasiga qarasangiz ko'rinmasligi mumkin. Quyoshga tutib qarab ko'radigan bo'lsak, yaltiroq-yaltiroq narsalar paydo bo'lib qolgan bo'ladi. O'rgamchak uyaga o'xshagan narsalar paydo bo'ladi tanasida, barglarda. Shundan bilsangiz bo'ladi. Bu klish bittasiga, bitta gulingizga tushdimi? Siraz boshqa gullarni ham tekshirib ko'rishimiz kerak. Hamma gullarni birdaniga dorilab olganimiz ma'qul. Ayniqsa mana yozni issiq havosida tez-tez bunaqa holatlar bo'lib turadi. Buning uchun juda ham nima deydi? Vahima qilish shart emas, oddiy hol deb qarash kerak. Shunda boshqa gullaringizni ham tezroq dorilab olib o'tib ketmasligini oldini olsangiz bo'ladi. Kichkina barglarigacha yuvib chiqdim. Kamroq suv solib yuvib olaman endi ustidan. Men
vannanı içi de kılar edim. Hazır endi rakvinaga koyup işleyipman. Sizlerge görünüşü üçün, anıq görünüşü üçün. Mana şunday kılıp, har bitta bargini arkasını lattada yaxshilab, yoki vatni diskda, paxtada farqi yo'q, nimada bo'lsa men latta ishlatdim. Yaxshilab artib, tozalab olgandan keyin birma-bir mana shunday suv bilan barglarning orqasini yaxshilab yuvib yuborishimiz kerak. Tuprog'iga ham ko'rib turganingizdek ko'p suv tushyapti. Hech narsa qilmaydi u barg tuprog'idagi zararkunandalarni ham suvimiz oqizib chiqarib ketadi, kasalliklarni ham. Hiç narsa qilmaydi. Baribir bir yılda bir marta, bazda 6 oyda bir marta gullarimni tuprog'ini almashtiraman. 6 oyda bir marta desam noto'g'ri bo'lishi mumkin. Bir yılda bir marta almashtirish menimcha yetarli. Boshqa vaqtlari o'g'itlar berib turaman, tuprog'i kuchsizlanib qolmasligi uchun. 15 kunda, 20 kunda bir marta o'g'it berib tursak bo'ladi gullarimizga. Mana shunday qilib har bitta bargini erinmasdan yuvib olishimiz kerak. Shundagina klishlardan qutulishimiz mumkin bo'lmasa, barglarni to'kib yuborib, kal bo'lib qolishi mumkin, bulimiz nog'it bo'lib qolishi mumkin. Vaqtida oldini olganimiz yaxshi. Mana shunday qilib yuvib tashlayman. Bu kratonimizni endi men boshqa joyga olib qo'yaman. Vannani ichiga ozgina mana tuvaklardagi suvlar yaxshi oqib chiqib ketishi kerak. Endi hozir boshqa kratonimni olib olaman. Mana bu kratonimizni ham yuvib olishim kerak. Buni barglari ko'p bo'lgani uchun buni yuvish sal qiyinroq bo'ladi menga. Sizlarga hozir iloji boricha ko'rsatib o'taman tanasida qanaqa o'rgamchik uyaga o'xshagan narsalar paydo bo'lganini, agar ko'rinsa hozir. Mana shu yerda bor. Tanasiga juda ham yaqin joyda joylashgan. Xuddi o'rgamchik uya qurganga o'xshaydi. Mana shunaqa narsa sezdingizmi? Gulingizda sraz yo'qotishga urinish kerak bu narsani. Bu gulimizni bargini buqtalab yuvib o'tira olmayman. Katta bargligini tashlab yuvib oldim. Buni ko'proq suvda oqizib turaman. Iloji boricha qo'limdan kelgancha yuvishga harakat qilib, lekin bittalab paxtada yoki vaqtada artib chiqishga juda ko'p vaqt ketadi. Shuning uchun mana shu ahvolda ozgina vaqt suvda oqizib yuvib turaman. Men mana shu Vitaptekadan olgan shiradorimni qo'llamoqchiman. Buni grammlab sotadi. Mana shu ampulasi 12 litr, 15 litr suvga tayyorlanishi kerak. Men hozir ozgina chayqaganim uchun sal ko'pirdi, ko'proq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Lekin ichida juda ham kam qolgan. 1 litr suvga mana shuni yarmini sovib olaman. Mana yarmini sovib oldim. Brezilkamizga sovib oldim. Endi buni yaxshilab aralashtirib yuboraman. Endi gulimizni yaxshilab dorlab olamiz. Arqa barglariga ko'proq sepib. Bu dorimizni nomini shiraga qarshi dori deb so'rasangizlar beradi o'zlari. Vitaptekada grammlab sotib olishingiz mumkin bemalol. Aktara qo'llasangiz ham bo'ladi. Aktarani ozgina hidi borligi uchun men tabiiyroq narsalardan foydalanyapman. Uyda yosh bolalar borligi uchun hozir buni bu yerda tezda dorilab olamanda tashqariga balkonga chiqarib qo'yaman. Ertalabgacha balkonda qoladi. Buni hidi yo'qligi uchun
Ko'proq mana shu dorini qo'llayman. Kommentariyada so'rashibdi ko'pchilik, dorini nomini aytmabsiz deb. O'rtoqlar, dorini nomini bilmayman. Yozilmagan hech narsa deb ustiga mana shunaqa idishga solib berishadi, shira dori deb. Yo'q, nomini bilar ekanman, uzr. Imidor ekan nomi. Imidor degan dori ekan, shiraga qarshi dori ekan. Shu doridan qo'llab kelyapman, chunki o'tgan safar olganimda nomini yozmagan edi, men so'ragan edim nomini. Yaxshi yozib berishibdi, e'tibor qilmabman lekin. Imidor degan dori ekan bu. Shunaqa dorini so'rasangizlar, gramlab olishlaringiz mumkin. Agar xohlasangiz, aktara olsangiz ham juda ham yaxshi samara beradi aktara ham. Lekin ozgina kuchliroq dori u. Hidi ham bor ozgina, shuning uchun imidorni qo'llayapman men. Hozir buni yaxshilab mana ko'rib turganingizdek, hamma barglarini, bitta ham bargini qoldirmay, tanasiga ham yaxshilab sepib, iloji boricha tuproqlariga ham sepib, chunki baribir tuproqlarda ham parazitlar bo'ladi. Tuproqlariga ham yaxshilab sepib olaman. Mana bo'ldi. Endi nargi tratonimni dorlab olaman. Kraton gullarim bir-biriga yonma-yon turadi, bitta joyda turadi, shuning uchun bir-biriga o'tgan bo'lishi mumkin. Boshqa gullarimni ham vannaga kirgizib, hozir cho'miltirib oldim. Endi hammasini birato'la dorlab tashlayman. Hozir emin mana shu kratonni dorlaganimni ko'rsatyapman sizlarga, qolganlarini ham xuddi shu usulda dorlayman. Ularni ko'rsatib yotishim shart emas menimcha. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, kratonni ko'proq orqa barglariga, bargini orqa tomonlariga sepishga harakat qilyapman. Chunki klishlar ko'proq bargni orqa tomoniga tuxum qo'yib tashlaydi. Mana buni ham bo'ldik, buni ham tuprog'iga yaxshilab sepib olaman. Ana o'rtoqlar, shu bilan bugungi video roligim nihoyasiga yetdi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing, kanalimiz kengroq tarqalishida o'zingiz hissangizni qo'shing. Keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.